Sotildimi? Qanchaga? Yili nechi? 3450 17 2017. Sotildimi aka 447? Qanchaga? 4750. 4000 yili nechi buni? 20 2020 4750 ga sotilibdi. Lacetti Unix Damas chiqyapti. Hoji tog'a sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 3 7. 3.7 yili nechi buni? 2005. 2005 probegi qanaqa? Mayli, sog' bo'ling. Sotildimi 12 aka? Qanchaga? 15 ming aka. 15 ming. 15 ming. Yili nechi buni aka? 2025 15 mingga sotilibdi mana 12'miz. Yili nechi aka? 23. 54 ming yurgan. Qanchaga olding? 6 ming. 6 ming. Naqqa? Ha. Bo'ldi, barakasini bersin. Sotildimi aka 860? Yo'q, yo'q, yo'q aka. Sotiladimi? Sotiladi. Yili nechi buni? 2015. 2015. Probegi qanaqa? 66206. 66206. Qancha deyapsiz aka buni? Avtomat ekan. 8,5 ming so'rayapsizlar. Nomer telefon 90lik. 90lik 859 859 12 32. 12 32 aloqaga chiqishadi aka. Kraskasi qanaqa buni? Toza pashta. Toza kraskada 2015-yil. Holati yaxshi holatda. Qora jentramiz chiqyapti 441 nomerda. Aka, oldilaringmi buni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanchaga? 14,5 ming. Yili nechi buni? 23. 23 14,5 avtomat, ha? Probegimiz qanaqa? 31 ming yurgan. 31 ming yurgan. Ruxsatlari Tonirovka, bor, hamma yo'g'i bor. ruxsatnoma hamma yo'g'i bor. Aydan shamol o'tib tursin. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'la. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Qanchaga? 4,5 ga. Yili necha buni 4,5 ga sotilgandi? 16 ga 17. 16 ga 17. Kraska ham soz ekanda bo'lmasa? Bitta petnosi bor. Cha petnosi bor. Barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin. Nexia 2'miz chiqyapti. Sotildimi aka? Qanchaga? 2750. Yili necha? 2009 2750 ga sotilibdi. 600 Ship. Sotildimi aka? Qanchaga? 5450. Yili necha? 21 5400. Kraskasi toza. Probegi qanaqa? 232 ming 5450 ga 2021 yil Damasimiz sotilibdi. Assalomu alaykum. Sotildimi Damasimiz? Endi sotiladi. Yili necha buni? 25. Qancha deyapsiz aka? 8 ming kami bor. 8 ming kam bor. Nomer telefon 50 225 225 35 42. 35 42. Probegimiz qanaqa buni? 6100 yurgan. Navrutlar qilingan ekan, ha? Damas holati yaxshi holatda. Sog' bo'linglar aka. Trekkerimiz chiqyapti. 215 nomerda. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 18900. Yili necha? 2025 18900 ga. Damasimiz 923. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga? 6022. 6022 ga sotilibdi. Probegi qanaqa ekan? Kraskamiz-chi? Top toza kraskada. Salonlar yaxshi holatda ekan. Xolos, siz to'xtang. Sotildimi aka 563? Sotildi. Qanchaga? 7600. Yili necha? 24 5000 yurgan. 24 5000 yurgan 7600 ga sotildi. Taydan shamol o'tib tursin. Aka sotildimi? Qanchaga? 6100. 6100. Yili necha? 22, 6100 ga sotilibdi. Hozir beradimi kraskasini? Sotildimi aka? Qanchaga? 10 ming? 10 mingga bir pachkaga sotilib. Olasiz, to'xting. Olib ketib qolsa kerak. Nol 86. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 6600. Yili necha? 24. Пробег imiz? Kraskamiz toza. 40 ming yurgan, kraskamiz toza, 6600 ga sotilibdi. 540 sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Nomer telefon 94 670 96 08. Yili necha buni? 15. Пробег imiz qanaqa? 320. Mexanika, ha? Mexanika. Kraskamiz? Kraskamiz bor ekan, 20%. Spark holati yaxshi holat. Aka, aloqaga chiqishadi, taydan shamol o'tirsin. Sotildimi aka? Sotiladimi? Nomer telefon 94 145 445 29 19. Yili necha? Ma'lumot qanaqa? 22, 59 mingga. Kraskamiz chap kriloda bor. Yuraveravering. Voy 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 voy. Do'q tashlashadi. Aka, sotildimi? Yili necha? 18 aka. Qanchaga oldingiz? Sotdik 5050 ga. 5050, 2018. Toza aka. Kraskamiz toza. Charchamang. 396 sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 3300. Yili necha? 15, toza, 3350 sotilibdi. Shep sotildimi? Qanchaga? Nima qo'ydingizmi? Ha. Tuzimsiz? Salom. Nesi- Oppoq Damas chiqyapti, 776. Shep sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 6100. Yili necha? 23, 6100 ga sotildi. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 4700. Yili necha? Sotildimi aka? Mingani. Ha, minganimi? Sotildimi aka? Meni ko'ryapsizlarmi? Charchamanglar. Damasimiz chiqyapti. Akalar meni ko'rishyapti ekan. 718 Damasimiz chiqyapti. Izimiz chiqyapti. 630 nomerda. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 3300 ga. 3300. 2008 avtomat. 2008 avtomat. Matizda ham avtomati bo'ladi, bilib olinglar akalar. Qaysi Пробег imiz nima aka bu? qanaqa? 170 ming yurgan aka. 170 ming yurgan. Universal обзор degan kanal aka. Taydan shamol o'ttirsa, charchamanglar. 3300. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yaxshimisiz? Qanchaga? Yili necha? 3750. 2009. Пробег imiz 530 ming. Kraskamiz tozadir, ha? Toza kraskada. Hola. Hoji tog'a, 297 ni oldingizmi, sotdingizmi? Qanchaga? Buyurib nasib qilsin. Assalomu alaykum. Assalom, siz iyimisiz? Qanchaga oldingiz? 2015 yil toza. 2015 toza. 7 oyga 4,5, 4150. 7 oyga 4150 ga olishibdi tog'am. Taydan shamol o'ttirsin. 076 oldilaringmi? Qanchaga? 4350 ga. 2015-yil. Пробег imiz qanaqa? 183. Charchamanglar. Sotildimi, aka? Sotildi. 6150 ga sotilyapti. Laboyimiz.